Hurmat qilganlar hammasi yoqadi. Aka erkak bo'lanjan qachon mujik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kokda bo'y. Qachon xohlasa shu payt. Xoh Tailandga kelsin. Qilaversin, ular nedastoniy ular. Dastoniy bolalar ular nimani qilib bermaydi. Dastoniy mujiklar ular aktiv bermaydi. U qaddagi bolalar ya, nimadirlar qilib boki aktyor bolalar, kutini ochib pul topayotganlar, yechini pul topayotgan, oilasini boqayotganlar boki. Ular dastoniy bir yaxshi mujik, o'zini hurmat qilgan mujiklar hurmat qilmaydi u bolalarni. Bitta dastxonga o'tmaydi ham, palatskasi ham qilmaydi u bilan. Kuti bakrashga o'tirib turayotganlar, butulkaga o'tirib turib pul topayotganlar boki. Ular просто sizlar aktiv berib ko'tarib qo'yapsizlar. Ular inshaalloh glazma-glaz kelib qolsa gaplashamiz, gaplashayotgan gaplar bor. Endi ozodlikka chiqdik. Endi o'zimizdan onaxonga uydagilar o'zimiz ko'rsataylik degan vaqtlarimiz. Ular yozib berib, bizning ustimizdan zakaz bo'lib, tuhmat qilib, qamalib ketib, ular uchun nekanay qamalish, ular uchun yarashmaydi. Nima kerak endi Allohga? Endi bayroqni ko'taramiz inshaalloh Alloh iznidan. Bayroqlarni ko'tarib yuraveradi. Bayroqni ko'tarib yuraveraylik, inshaalloh o'zi Alloh beraveradi. Biz to'g'ri yo'lgamiz. O'zimiz yaxshi mujiklar, sizni meni bilgan mujiklar kim qanaqaligini yaxshi biladi.